Nivea Black and White teri va hiddan ishonchli himoya qiladi. Kiyimda dog' qoldirmaydi va matoni shikastlamaydi. Yevropada ishlab chiqarilgan. Bu videoda biz yana o'sha dahshatli Darknet saytiga kirib, bizga yana qanaqa yangi dahshatli klon kelishini va bundan oldingi qismda topilgan o'lim daftari aslida qanaqa kuchga egaligini bilib olamiz. Va qani ko'ramiz. Bu qismda biz Sardorni topa olamizmi? Bunaqa savollarga javobni esa videoni oxirigacha ko'rsanglar olasizlar. Varolab ochgan balki. Darknet 4-qism. Klonlarning boshlig'i kim? Va aynan mana shu video uchun shunaqa katta dacha olib yana biz yig'ildik va endi bo'lmasam dachani ichiga kirib mana shu hamma ishni boshlaymiz. Ketdik. Do'stlar, biz yana mana shu Darknet saytiga kirib, yana mana shunaqa bir qotil bir klounlarni chaqiryapmiz. To'g'risi do'stlar, ko'rib turganingizdek, har doim ham bu videoni olish menga kayf bermaydi, ya'ni hozir o'zim real qo'rqyapman va real cho'chyapman. Chunki har safar borgan safar qo'rqinchli kloun kelyapti va bu safar qanaqadir kloun keladimi yoki yana o'zimiz kirib hozir zakaz qilamiz bilmayman. Lekin nima bo'lsa ham sizlar videoni oxirigacha ko'rsanglar, nimalar bo'layotganini tushunib olasizlar. Va albatta men 100% bilaman, mana shu videoni kommentiga ham sizlar, no, bu videoni keyingi qismi, ya'ni Darknet 5-qism chiqsin deb to'xtamasdan yozasizlar. Даже istoriyam, Telegram ham, xullas hamma yoqda sizlar shu gapni yozdinglar. Ya'ni Darknet 4-qism haqida. Ya'ni 5-qismni ham so'raysizlar. To'g'risini aytsam do'stlar, biz mana shu tipa YouTube serialimizni 20 ga yaqin seriyasi bo'lishi mumkin. Faqatgina sizlar har bitta videoda aytilgan shartni bajarsanglar. Masalan, bu videoda men sizlarga 101 mingta like so'rayman va sizlar like juda ham tez yig'ib, 12 video qilib tez so'ramasligingiz uchun obuna ham bo'linglar. Ya'ni 20 mingta yangi prям obunachilar. Biz tezroq 3 million bo'lib va 5 millionga qarab ketishimiz kerak. Shuning uchun hozirroq obuna bo'ling va like bosing. Boya o'tayotganimdek 101 ming like va 20 ming obunachi Darknetda 5-qism chiqadi. No, agarda bu qismda tirik qolsak. Ana endi bo'lmasam do'stlar, Darknet saytiga kiramiz va buni har doimgidek o'sha mani kompyuterimda bajaramiz. Bolalar, tayyormisizlar? Har doimgi gapimiz, bu oxirgisi. Bu oxirgisi deymiz. Menyumizga kir, nimalar bor, ko'raylik. To'g'risini aytsam do'stlar, biz o'sha bo'lgan voqealarni Gambitaga ketdik, ya'ni ko'zlar oqarib qolgani va yana boshqa narsalarni. Lekin Gambitaga hech bola bo'lmadi, do'stlar. Tan olmayaptilar nima bo'layotganini. Va endi bo'lmasam do'stlar, biz yana mana shu Darknet saytiga kirib oldik va tayyormisizlar? O'zi дух bormi? Sal gapiringlar. Man cho'ta qo'rqyapman, chunki o'tgan safargi voqealardan keyin Gambit aka bunaqa hammamizni qo'rqitib qo'ygandan keyin. Ya, Gambit aka mana shu просто hazillashdi va bizni mana shu o'lim daftari yordamida bu jodini yo'q qildik. Mana o'zi qanaqa his qilasiz? Zo'r, чётко, идеально. Hozir yana qarindosh urug'larimizni chaqiramiz va shou bo'ladi. Qarindosh urug'ingiz? Bu hazil. Hazil da. Ha, okey. Xo'p. Hazilda. Qanayli bo'lmasa mana endi do'stlar, sal pastroq tushamiz va bizni chaqirmagan mana bu dahshat degan klonni chaqirib ko'ramiz. Nima deysizlar? Mahallinskiy, Nashinskiy dahshatlaridan. Dahshat. Yoshi 29 da, bo'yi 1.92, natijalari 26 ta odam. Umid qilamizki, 26 ta odam o'lmagan, просто klounga aylangan. Xo'p, u haqida o'qiymiz. Ko'chma sirk yopilgach, barcha artistlar yo'qolgan. Faqat bittagina kloun qaytib kelgan. Lekin u endi odamga o'xshamasdi. Mana de qizig'i. Chaqiramizmi? Da. Voy. Все. Men bosaman, shoshiling, kirmayapti. Kirmayapti. Mana qolganlarni bosib ko'raylik. Kirmayapti, hech qaysi bosilmayapti. Sayt ishlamayapti. O'tgan safar ham shunaqa bo'lgan. Ya, balkim tugagandir bu narsa. Yo balki hozir yana bosib ko'ringchi, boshqasiga o'tkazib yuborar. Mana bosaman, nima qolman bosmasdan. Enter ham bosaman. Значит, ishlamayapti. Все, sayt yopilgan. Bola, video shu joyida tugadi. Yo'q, hop, stop. Sayt yopilgan deyish oson, ya'ni sayt yopilgan bo'lsa, наоборот bizga plyus. Sardor, Sardorchi! hozir nima qilamiz? O'lgan. Anaqa chemodan qani? Olib kel chemodanni. Balkim bu o'yinimizni yangi seriyasi va yangi ssenariysidir. Уже biz mana bunaqa noutbuklar bilan sekin kirib zakaz qilishimiz shart emasdir. Olib kel qani. Xo'sh, do'stlar, yana o'sha chemodan. Oy oy oy! Xo'sh, no, mana bunaqa qanaqadir bir tinga o'yinchoqcha va Yulduzni eslatadigan narsa. No, да, shayton ramzi daftar kitob. Xo'p, bo'ldi. Mana buni olib tashlab bo'ldi. Bizga o'sha o'yinchoqchasi kerak emas. Bizga daftar kerak. Va endi bo'lmasa yana o'sha o'tgan safargi kobradan qolgan yozmalar va yana qolgan polni oppoq narsalar. Xo'p, daftar bizga qanaqa подсказка beradimi? Ну, qanaqadir faqat shu biza bilan yomon narsa bo'lgandan keyin beradi. Ya, qara, hozir ham biz bilan yaxshi narsa bo'lmayapti, do'stlar. Mana o'zinglar ham chat, mana chat yoki kommentariyada yozinglar, biz bilan yaxshi narsa bo'lmayapti. Mana risk undan chiqish kerak, mana qara. O'lim daftari, la'natlangan bashorat kitobi, o'xshaganga nimadir, deyapti, to'g'rimi? Da. Так. Gamit aka, qo'rqitmang. Gamit aka! Ey! San hazillashasanmi? San hazillashasan? E, bilaman, hozir Gamit aka hazillashadi. Qarang, nimadirdan cho'chib ketdi, ko'zi yoshlanib ketdi даже. Men yig'lavordi. Ol yaqindan yig'lavordi Gamit aka. Брат, блин, yana Shoshma, shoshma. Gamit aka nima? Uy! Nima? Nima? Ovozi. Voy, блядь, nega yig'layapsiz? Men qo'rqaman, qo'rqaman, yig'lamang, блядь. Nima bo'ldi? U miyamda ovoz eshitilyapti. Qanaqa, nima eshitdingiz? Qanaqadir xat, bir balo, nimadir, kitob. Xat? Xat? Ha. Xat, kitob? Да, xat, kitob, bir balo deyapti. Yo'q, kitob teshib bola yo'q-da. Qanaqa xat bo'lishi mumkin, блядь? Manimcha. Parolab ochgan balki. A, jindan ber. Gambitga o'zi qilib qolmadimi hech? Yo'q. Kitob hech qanaqa подсказка bermadi-ku. O'zinglar qo'rqib qolmadinglarmi? Yo'q. Ichimadan полный bu paytda mani uyimda bo'lgan. Eng qizig'i, hozir Gambit aka qayerdan bildi bu narsa borligini? Mani miyamga eshitildi bu narsa. Kimdir gapirdi menga. Xat, kitob, bir balo deb. Hop. Okey, birinchisiga Goblin yozilgan, ya'ni birinchi kelgan klon. Ikkinchisiga Kobra yozilgan. Bu ikkinchi kelgan klon. Mana bu kim? Chikko. Chikko. Bu nima? Bu anu. Ha? Бля, Kobra, u keladi degan. Keladi. Главный simi? Balkim mana shu zerkalamiz, qaranglar, Chikko. Ikkita chetida anu yordamchi, как o'rtada. Shoshmanglar, mana qaranglar, mana qaranglar. Saytda ham yo'qda bunaqasi. Yo'q umuman bunaqasi. Nima bu? Mana qarang, mana qaranglar. Chikko. Mana rasmini turishini qaranglar. Ko'ryapsizlarmi sizlar ham? Bunaqasi yo'q bunaqasi. Boru. Balkim chaqirish uchun Qorbobo degan. Shoshma. Eshik yop, birinchi eshik yop. Eshik yop. Do'stlar, xullas, men o'ylashim bo'yicha mana bu Chikkosi keldi. Bu daftar yo'qol chiqay birinchi bo'lib. Bekish kerak buni sirasi. Bular qo'lim qaltiryapti. Chamadon, Olib kel, chamadon. chamadon olib kel, Maqsud, tezlash, ukam. Всё, давай, Hop, bekitamiz. Chamadon bekitishga qidiringlar. Bizni tungi ko'radigan kameramiz. Tunda hammanglarni ko'ramiz qilayotgan ishinglarni, короче. Shunda siz hazillashmoqchisiz shu paytda ham, a? Lekin biz sizdan ham qo'rqamiz. Hozirgi bo'lgan narsa oddiy narsa emas, xatni ko'rganingiz. Balki bu mani sirli qobiliyatimdir. O, bu 100% bizani foydamizga. Voy, o'zi eshik tashqaridan. O, чемодан yashiraylik. Холодильник i, давай, aytdi, холодильник i. Ya'ni bundan oldingi videoda даже klonni холодильник i ham ochgan. Bular biladi aka. Bekitaymi, joyiga bekitamiz, tashqariga. Shoshma, oldin chiroq yoqaylik. Chunki uyda nima bo'layotganini ko'rib turishimiz kerak. Maqsud, давай, давай, tez chiqaylik. Ketdik, bo'ldi, tashqarida yo'q. Hozir ushlab oladi u yana tashqarida. Kim ish oladi, qanaqa qilib so'kishib ketmang, sotib olaylik. Mana bu atmosfera qarang. Hamma joyda suyut o'chdi. O, qaysi tarafda? Ha, mana bu tarafdami? Qatta, basseyngami? Xuddi shu payt man sizlarga fan встреча haqida aytib bermoqchiman. Ya'ni do'stlar, esingizda bo'lsa, biz 3 million obunachiga erishdik va bu 3 million obunachilar man nafaqat bloger tanishlarim va yana boshqalar bilan, balkim man obunachilarim bilan real hayotda ko'rishib, ya'ni fan встреча qilib nishonlamoqchi edim. Hozircha fan встреча bo'lish kuni ma'lum emas, lekin joylari va hamma joyi aniqda Anhor parkida xullas bo'lib o'tadi va kuni va soati aniq bo'lishi bilan man sizlarga ma'lumot beraman резко Instagram va Telegramda. Do'stlar, shuning uchun hozir keladigan obuna bo'lib, aniq kuzatib boringlar, chunki bu men umrim davomidagi birinchi fan встреча m va bu ham bo'lsa 3 million obunachi bo'lganim uchun bo'ladi. Do'stlar, mendan tashqari yana bir o'nlab mashhur blogerlar va shaxslar keladi. Xullas, sizlar uchun birinchi официальный fan встреча va bir konsertcha qo'yamiz va obunachilarim ham типа shouda qatnashib, million so'm qo'lga kiritishadi va sizlarga o'zim yangi meshlarimni tarqataman. Xullas, juda ham ko'p sovg'alar bo'ladi va obunachilar bilan jonli ko'rishamiz. Xudo xohlasa, hammanglarni kutaman. Bir minglab odamlar kelsin, 108 emas, bir minglab kelsin deb men hayron qoldim. Ey, buncha odam ko'payib ketib qoldi deb. Shuning uchun ham давайте ommaxon aktivni ko'rsatamiz. Albatta kuzatib boringlar, chunki tez kunda joyini va soatini e'lon qilaman. O'shda ko'rishamiz. Let's go! Mana chap tarafga kirgin. Voy, bular nima bu qamoqxona? Hop, qarang, qarang. Qatiga berkitamiz, qatiga berkitamiz. Bu bitta etajga qo'yib qo'yaylik. Maqsud! Shoshma. Men kamerani bering, qorong'ida ko'rib turadi. Yo'q, qorong rejimini yoqish kerak uni. Qorong'i rejimini yoqqanda borsam ko'rib turib, tashqarida olib turing. Qatga berkitamiz, Gambit aka. Tepaga qo'yaylik. Tepaga hamma qaraydi. Pastga berkitsak. Yaxshi variant. Bo'lsa, Давай. qarang. Mana ko'tarib. Voy, mana. Bo'ldi, yo'q. O'sha qasi. Mana. O! Uncha bilmaydi. Да, идеально. Baribir yotmaydi yo'q hech kim. Mana bu yastik tiqib qo'yamiz, ana. Bo'ldi, uncha bilmaydi, to'g'rimi? Hey! Maqsud, hech kim yo'qmi? Yo'q, qorong'ida ko'rmayapman hech narsani. Sen ol o'zing tutsan. O'rtoqlar, mana buni qaranglar, mana. Hech narsa ko'rinmayapti menga. Kamerada yaxshi ko'rinyapti-da faqat. Uy, блин. Maqsud, kimnidir ko'rdingmi? Mana klon. Qani? Mana, ya boshqa narsa-ku, bu yoqqa kamerani. Bo'ldi, qayt uyga, qayt, da, qayt, qayt. Серьезно? Tez yuguringlar, klon kelib. Oy, блин. Стоп, стоп, yaqin oling. Kim bu? Voy, bu boshqa bola kim bu? Yaqin kelinglar. Hey. Mama, qara, o'zini kirib. Ey, qochinglar. Hey, Nima bu, блядь? Buni kattaligini qara. Стоп, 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 man tushunmayman, tushunmayman, man tushunmayman, man tushunmayman, man tushunmayman, ey. Ey, Va bu блядь. Chiqatdi yo'q-ku bu. Ey, do'stlar, saytda bunaqa klon yo'q-ku. Bo'yini ko'rdingmi? Bu вообще нереал bu. 2,5 metrmi, 3 metr bo'yi. Ey, bu qani bu? Ey, стоп, bering, bering. Ana, ana. Bu o'ziga qara. Nima? Kim? Voy, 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 voy. Voy, voy, qo'rqyapti derazamizni. Бля, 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 Это что за аппарат? Voy, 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 бля. Бля, bu sog'odam ish emas, bu sog'odam ish emas. Ey, man qo'rqaman, man qo'rqaman, ey. Kitobni ko'rmadimi? Bizni yashirgan joyda? Yo, o'tdan san topolmaysan, uka. Man yomon bekitdim lekin. Man bilmayman nima qilish kerakligini hozir. Man umuman umrimda bunaqasiga tushmaganman. Bundan oldin klonlar mayli, qayerqadir bolacha edi. Bir yo'q qo'rsa bo'lardi. Man buni hozir nima qilamiz? Mamitadan kim olamiz? Прикинь, mamitadan. Man to'g'risini desam, boshida yoniga bormoqchi bo'ldim. Kamera olib, типа kadr olish kerak baribir. Shunchasi vaqt buni odamlar ko'rishi kerak-ku. Bular qo'rqib ketdim, aka, блядь. Ya'ni viqor bosar ekan odamni. Tomiga mana bunaqa qilib yuribdi-yu. Oldingi safargisi bor-ku, гиперактивный, u yoqdan bu yoqqa yomon tez sakrayapti. Dumini qilib, бля, bo'yini. Ну, okey, hozir bekitib qo'yganmiz biz kitoblarni. Bunga по-любому shu narsa kerak. Ha, 100% bu kitobdan boshqa nima kerak bunga? Chamadanning ichidagi o'yinchoq, anu yana daftar, bir balolar kerak. Biz uni bekitib qo'ydik. Hammasi yaxshi. Yo, hop, hammasi yaxshi, lekin tashqarida klon yo'q. Bilmayman, qayerqadir yo'q qoldi. Shoshmay qani? Voy, стоп, eshitasan? Qadam ovozi keldi. Ol, ol, ol. Yo'qmi? Yo'qmi? Slendermanmi bu? Yo'q, man 5 metr bo'yi. Chikko emas, Slenderman desak, o'zimiz uchun, a? Hech kim yo'q chetda. Ey, брат, Derazani yoping. Брат, nima qilyapsiz? Брат, nima qilyapsiz? Bunaqa bo'yinso'ga. O'lkamiz, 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 sekin. Qarang, qarang, Gambit aka, qarang. Yurganiga kim ahamiyat qaratdi yurganiga? Ahamiyat qaratdinglarmi yurganiga? Cho'lon ozgina. Qiynalib yuryapti. Katta foizlar bilan u haqiqiy prям bo'yi unaqa uzun emas. Manimcha-da. Oyog'ini tagida nimadir bor. Demak, qochib yursak deb us qilamiz. Nima bo'lgan taqdirda ham U bizani quvlab yeta olmaydi. Да. Shu haqida bo'ylasa bo'ladi. Lekin tez yursachi agar. Ha, qadami katta uni, tez yetib oladi bizaga. Бля. Hop, nima qilamiz? O'tiraveramiz shunaqa? Hozir nimadir qilishimiz kerak bo'lgan narsani balkim через kitob olarmiz. Hop, bizani tutuvchi kitob olib qo'yadi. Hozir masalan bizni tutuvchi kitob olmaydi, chunki biz kitob yashirib qo'yganmiz. Balki Yo'q. просто gaplashib ko'rarmiz, nimaga keldi u. Hayot san uchun multfilmmi? Просто gaplashib bo'ladigan. Hozir men ha, endi shu deb keldim demaydi-ku sanga. Man kamerani olganda borib so'rab kel. Chiq, серьёзно chiq. Bo'ldi, bo'ldimi? Mayli. Iye? Diqqatdan keldim bunga muncha. Farqi yo'q. Maqsad baqirib yig'lab kelgan съёмка qilaman hozir просто. Давай, chiq. Chiq, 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 qani chiq, ancha Bor bor. bitta aylanib kel endi. Boy kelgan joyga borchi, qani balki kutayotgandir seni. Yo'q, mana hech kim yo'q, chiqinglar. Aldayapti hozir. Chiqib qo'rqib qoladi, aldayapti. Mana hech kim yo'q. Muncha qo'rqasizlar, kelinglar, mana yo'q. Ha, qani, ha, qani yurishsin-chi, shoshma. Mana. Qo'lim bu taraflarga ko'ch, qani. Mana, manimcha ketdi u. Biza chaqirmadik-ku klonni. Qancha anu kichkina ham emasda, что ko'rinmay qoladigan. Что ko'rinardi agar bo'lganda. Hop, bo'lmasa hech qayerda bo'lmasa qayerda u? Shu, mana hech kim yo'q. Do'stlar, boy ko'rdinglarmi? Просто ey, sayt olishdi. Hop, hop, Man ertaga aytaman, man ertaga. Kitob olib qo'ygan bo'ldi, kega. Borib tekshirish kerak. Kitob. Hop. Qayerda? Qani, qish. Jam, kam, vahima qilma, baqirma birinchi o'rinda. Klon hozir bu yerda kelmagan. Kitob mana aytib turibdi. Qani kitob? Mana. Mana ko'rmayapsan, mana qarab bilinib turibdi-ku. Mana shuni ko'tarasan, olgan mana. Ol. Ha, да. Mana chimada mana shu turibdi. Xavfsiz joyda demak. Ha, xavfsiz joylarga xavfsiz, lekin Men o'ylab topganman buni. Lekin hop, klon kelib qolishi mumkin, ishonsan bilib bo'lmaydi. Bizga мощный strategiya kerak, ishonasizmi? Bu klon topib olishi mumkin. Masalan, kim top? I! I! Hey! Kimsan? Hey, kimsan? Voy, bilmay qo'rqaman, qaranglar. Kimsan? Voy, bilmay qaranglar. Chimadan qara! Chimadan nima qilasan? Nima? Nima? Chimodonni Oy! Chimadan. Hey, hey! Chimadan. Xo'p, nimani xohlaysan? Kitobni beraymi? O'yinchog'i ham. Стоп, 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 qara, qaranglar. Hozir agar o'sha 1 tiyinga qimmat o'yinchoq senga muhim bo'lsa, o'yinchog'i bersak ketasanmi? Bu yoqdan shartini qo'yaman. Bermasang o'zingni olib ketaman. Qoch, qoch, bo'lyapsan. Qoch, eshik, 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 eshik. Стой, стой, eshik, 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 bo'l, bo'l, bo'l. Voy be. Chimodonni Eshik. A? Chemodanimiz qolib ketdi. Chemadon borib xon uyga kirib ol. Jinni sotadi bu. Ey, mana olib ket, bor. Ey, qanisan? Ol mana buni, kamera olib ket. Do'stlar, Maqsud вообще прям sal qoldi, o'rtoq, do'st sotib qo'yadi. Sotib ketman. И? Gamit aka, bo'lib ket aka. Gamit aka. Gamit aka. Nima? Maqsud, yoqqa ket. Gamit gapirmayapti yana. Gamit aka. Gambit aka, nima? Reaksiya bildirmayapti Gamit aka. Qarab turibdi, просто eshikka qarab. Mana chiqishga qo'ydik. Ey, mana Gamit aka. Klounni oldiga kirmoqchi, qoching. Qay, jinnimisan? Jinnimisan? Gamit aka, Gamit aka. Gamit aka! Qas, блядь. Бля, брат, qochishimiz kerak, yana Qoch, o'tgan safargidek bo'lib qoldi. Gambit. Yo'q, hop, shoshma. Ber kamerani, o'zingni faqat olib o'tma, nima bo'layotganini ko'rsat. E? Gambit eshik ochib ber. Qoching. Qoching, man qo'rqaman, брат. E? Ha, klon chiqdi. E? Gambit, qara. Demak, Gambit ham klonlanish yeriga. Bo'l, ol, kamera, kamera, kamera. Voy. Блин, to'g'risini aytsam, do'stim, umuman qochishni oqilay, chunki birinchidan mana sekin yuribdi. Ikkinchidan, блин, Gambit qoldirib ketamiz, Maqsud. Qani uyimiz? Maqsud, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Bu yoqqa. Блин, anavi qayerdadir yo'q qoldi. Gambit olib qoldi o'zini. Qoching, tezroq kiring, kelyapti u. Kelmayapti, tez kel. Ey, ketgan ekan. Tez, tez, tezlash, tezlash, tezlash. Tezlash. Yop, yop, yop. Ko'rdingizmi, yana ko'zi oqarib ketdi Gambitni. Yana sochini yulolmadimi? Men sochini yulganini ko'rganim yo'q, lekin Gambit ko'zi oqligini men ko'rdim. Eng qizig'i, Gambit klonga eshikni ochib beryapti. Klon tarafmi Gambit shunda? O'tgan safar Gambit klon bo'lib qolganda biz nima qildik? Ana irimiz tirbini buzib yubordikmi? Manimcha, o'shanda biz noto'g'ri ish qildik. Ya'ni biz buzolmadik o'zi aslida. Ya'ni ular xitrlik qilib Gambit o'zini oddiy odam tutdi. Ha, demak, biza yana daftarni ochib ko'rishimiz kerak shunda. Ha, qara, qara, ey. Daftar bor xonada. Klon bizani hozirgina qamab qo'ydi. Va onasini ham sen aryon qochdik. Gambit bo'lmaganda o'shda qolgan bo'lardi. Gambit ham klonga aylanibdi hozir. Klonga yordam beryapti. Eng qizig'i, klon uni nimaga uni urmayapti? Nimaga uni qo'llamayapti? Nimaga unga baqirmayapti? Gambit hozir daftarni qayerdaligini biladi-yu, klonga topib bersachi. Voy бля, voy бля. Tashqarida ham yo'q, ey. Eng qizig'i, klon ham yo'q tashqarida. Manimcha, klonga Gambit topib berdi daftarni. Voy! Endi biza Sardorni ham qaytara olmaymiz. Ey, shoshma, shoshma, shoshma. Birinchidan, biz hali Gambitni to'liq sotiqligiga uver emasmiz. Balkim ichkarida daftar qolib ketayotgani uchun klonga ochib bergandir. Типа klon bilan daftar bitta xonada bo'lib qolmasligi uchun. Ya'ni oldin hammasini bilib keyin gapiraylik, просто tuhmat qilib tashlaymiz. Короче, do'stlar, shuni. Och. Nima? E, to'xtang. Och eshikni. Bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa, bu yoqqa. Eshik, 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 eshik. Och. E, yo, qarang, qarang, ko'zi oq emas endi. Eshikni och. Nima qilyapsiz? Ko'zi oq emas. Tushunasizmi? San bilan man faqat bu hal qiling. Siz nima eshikni ochib beryapsiz klonga? Yo, o'zing tashlab ketding mani ko'chada. Mani tashlab chiqib ketdilaring. Eshikni yopib olgansizlar, ochmayapsizlar. E, Ya, qo'ysiz. Nima qilganingizni eslolmaysizmi shu darajada? Chiqib ketayotgan joyimda oldinga o'tib ketdilaringda, ketingdan kiryapman. Eshikni yopib olgansizlar. Qani, Bandan bek. qani, o'rtog'ingiz qani? Qanaqa o'rtoq? Ha, O'rtoq yashab qo'yibdi pastda ular. Shuni turib turing. Shunda hozir Gambit eslolmayman deyapti. Aldayapti manimcha. Man Gambit sandan ko'p bilaman. Tushunasanmi? Man даже sandan ham oldin Gambit bilan tanishmaganman-da. Shuning uchun man bilaman o'zi qanaqa tutishini. Aynan hozir bu payt спорный момент, to'g'risi. Chunki hamma ham bunaqa klon bilan birga yurmaydi-da. Eng qizig'i, o'zi eshik ochib, mana bunaqa qilib bergani bu. Na, manimcha klon просто eshikni ochib berish uchun Gambit boshqardi. Keyin shunda eshikni ochib berdi Gambit. Hozir shunda hozir bu haqiqiy Gambit, boyagi klonni Gambit edi. Да. Ay, ikkita Gambit bormiz. Bittasi klonga aylanib ketayotgan ko'zi oq Gambit, bunisi bizning o'zimiz Gambit. Hop, demak, bunga ishonsa bo'ladi. Na. Lekin стоп, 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 стоп. Gambit aka, qarang. Rostdan eslolmaysiz. Yo'q, mani aybim nimada? Hozir sizlar mani bir chekkaga chiqarib qo'yib, man bu ikkaloving chetga borib gaplashib kelib, qara, chiqib kelyapmiz xonadan. Hop. Oldiga kamerani ushlab yugurib chiqib ketyapsizlar. Qorong'ida man qolib ketyapman. Ketingdan kelyapman, eshikni yopib qo'yib ochmayapsan. Tushuntirasanmi aybim nimadaligini? Voy! Hazillashyapti dadam. Do'stlar, hozir hop, nima dey hozir? San klonga aylanib qolding deymi? Nima dey hozir? Ey, man qilig'ini qara. Gambit aka, siz серьёзно, siz hozir klonga aylandingiz. Shonsi ko'zi oqadi. Oppoq bo'ldi. Nima xohlaysan? Nimaga eshikni ochib qo'yaverasizlar? Nima Xohlaysan? Ochma. Bu qarada kimsak turib, nima bu? Nima qilsana? Ey, nima xohlaysan bizdan bu? Tegma narsaniga. Qochilib pichoq tiqib oladi hozir. Qoching, qoching. Nima? Bile, qo'sh. Bor. Hop. Mendan osonlikcha qutulaman deb o'yladingmi? Ey, bile, nima? Qo'li вообще issiq ekan. Sizlar kayfiyatinglarni ko'tarmoqchimi? Ha? Nima? Jinnimi bu? Ye, serikdagidek rostdan. Shumi kayfiyatni ko'tarasan bizani? Sizlar kayfiyatinglarni ko'taraman. Shoshma, shoshma, shoshma. Hozir, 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 hozir. Klounlar jonga tegdi, o'rtoqlar. Do'stlar, bu bizani кухня da nimalar qilyapti? Ey, men tushunmayman, ey. Suv, suv, suv. Ichasan, ichasan. Ichasan! Jinnimisan? Пошёл, ey! Ey, na bu sasi? Na bu jirkanch? O'zingni ich. Просто ber, просто ber. Ber! Ichib bo'ldi, ber, tegmaydi, bo'ldi, tegmaydi. Bo'ldi, bo'ldi, ichsam, bo'ldi, ichsam. Kim, брат, bu? Tepaga chiqinglar, chiqolmaydi bu tepaga. Chiqolmaydi o'ylasan. Hozir men chiqaman. Tepaga chiq, tepaga chiqinglar, chiqolmaydi bu. Deb xonaga yashirib olishimiz kerak. Hatto bo'ldi, o'zi ichsin. O, qayerga tegmay qo'y. Стоп, jimib qol. Oy, qo'yni ko'rdingizmi? Klon pastda-ku. Qoching tepaga! Bu qanday tepaga chiqib qoldi bu? Va bu bo'yi baland. Qanaqa qilib bunaqa tez harakatlanyapti? Ket, ket, ket. Ket, ket. Qanday bu? O'rtoqlar, u pastda yurganda qanday ikkinchi etajga chiqib qoldi? Hozir, do'stlar, uyga kamerasi hamma yoqda uyga kamera o'rnatganmiz va endi uyga o'rnatilgan kameradan ko'ramiz. Va aytgancha qo'shilma, do'stlar. Hoziroq albatta like bosib qo'yinglar. Chunki muncha mehnat terlab ketdim, shomuringlar. Yarim kecha soat nechi bo'ldi? Soat qaranglar. Yarim kecha soat 3:30, biz mana shunaqa jinnilik qilib yuribmiz, baqir chaqir qilib. Albatta like bosinglar va bu videoga sizlar albatta 101 ming like va 20 ming obunachi olib kelishinglar kerak. Va endi bo'lmasa biz mana shu uyga o'rnatilgan kameralarga qaraymiz. Стоп. Ye, nechta bo'lib ketdi ular? Yo'q, bu hammasi bir vaqtda ko'rsatadimi? Bitta paytda o'zida shunda 4 ta 5 ta joy chiqdi bu. Yo'q, shoshmang, shoshmang, kamera ishlamayapti. Kamera ishlamayapti. Buzildi bu. Xo'p, chiqamiz tashqariga, o'tiramizmi? Yo'q, chiqish kerak. Nima qilamiz bu? Chiqamiz, ketdik. 100% klon уже ko'chada kitob qidirgandan yaxshi. 3 ta etajga chiqaman. Блин. На старте turgan ekan bu. Mana bu o'tib qoladi. Ey, брат, unaqa qo'rqib turmay, o'lib qolmasin mana Buncha bu. Qo'rqitaveradi bizada, ha? Ana. Ya, man серьезно, seskanib ketdim-da, kutmagan narsa bo'lganda. Gambit aka, qarang, qarang, bu yoqqa keling, bu yoqqa keling, o'tiring, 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 o'tiring. Boya siz реальный klounga yordam berdingiz. Klounga eshik ochib berdingiz siz. Shu narsani eslay olasizmi? Aytyapman, bular qarangdir, интрижка ushlamoqchi video uchun. Прикинь, ishingni yopib qamalib olar ekanda, mani kirgizmas ekanda, и bu yerda man ishingni ochib bergan виновник bo'lib qolaver ekan. Qarang, qarang, Gambit aka, qarang. Sizga hozir haq bo'lish muhimmi yoki bizga yordam berish muhimmi? Qaysi biri sizga qiziq hozir? Hozir komandamiz biza, bizni ishlashimiz muhim. Biza достижение ga erishib, shuni oxirigacha tugatishimiz muhim menga. Agar rostdan shu muhim bo'lsa, mana shu xonadan chiqmang. Klon sizdan foydalanyapti. Nima именно mandan, Maqsud? Chunki maxsus kitob qayerdaligini bilmaydi. Да. Shoshmang, faqat siz bilan bu narsa bo'lyapti. Ishoning, ishonavering. Hazilsiz aytaman, серьезно. Mana shu xonadan chiqmang, iltimos. Mana shu xonaga o'z ustidan qulflab oling, biz qulflab ketamiz. Mana shu yerda, iltimos, o'tiring. No, why not? Agar sizlarga shu narsa qulay bo'lsa, menga вообще farqi yo'q. Tinchgina qaytanga baqir-chaqirlasiz. Telefon o'ynab o'tiraman, что. Demak, kelishdik. Брат im, sizga rahmat. Videoni ko'rayotganlar tushunyapti. Men тупо qaror qilmaganim. Biza ketdik. Ya, xayrlashmang, hozir qaytamiz. Просто siz bilan borsak risk ko'proq bor. Hozir undan ko'ra siz muhim shaxssiz, siz turganingiz yaxshi. Kerak bo'lsa, shu yerdan topasizlar. Admin, 5-kompyuter yoqib yuboring. Свет yonsa-da. Hop, просто chiqaylik. Hech kim yo'q. Да. Hech kim yo'q, bo'ldi. Chiqdik, chiqdik. Yusuf ko'chaga ketgan, ko'chaga ketgan уже. Yo xudo, bu zinadan qanaqasiga chiqdi bu? Shuncha zinadan men o'zim normal yo'lda yurishga qiynaladigan sinfda. Xonadagi hamma eshiklarni taqillatganiga nechi? Ketdikchi, ko'chaga qaraylik. Bo'ldi, eshik ochiq demay chiqqan. Vahima qilmaymiz. Ko'chani olgan, уже quyosh chiqyapti, ha? Soat necha bo'ldi o'zi? Tong yotyapti. O'rtoqlar, soat 3:52, demak tong otdi. Va quyoshda klon yurmasa kerak kunduz, ha? Balkim ketgandir, rostdan, ha? Да. Yo'q, стоп. Men hozir tasvir haqida o'ylab qoldim-da. Qoching. Bir kitob topib ketaman. Ey, тупой. Bir kitob topib ketaman. Mana buni qaranglar, o'rtoqlar. Qoch, qoch, qoch. Uyga kir, uyga kir, uyga kir, uyga kir, uyga kir, uyga kir. Men baribir kitobni. Mana endi emmagur soni. Masalan, shunaqa bo'lsa, qat qat qatdan chiqib keldi, derazadan kirib keldi. Nima qildi? Pardani orqasidan chiqib keldi, urdi mani kallamdan. Yo, bu hop qara. Uydan nimaga chiqib ketdi? Bilaman, o'ylagan narsa o'xshyapti-da, shu yoqmayapti-da, shu o'ylayotgan narsam o'xshatgani. Bu bekorga uydan chiqmadi bu. Bu kitob qayerligini biladi hozir. Mani ham sochimni yulmoqchi bo'ldi hozir, tushundingizmi? Yuldimi? Yo'q, qochib qoldim. E, ko'chaga chiqish kerak. Kloun bo'lsa bo'lmasa chiqish kerak. Yur, yur undan ko'ra. Tekshirish kerak deysizda. Бля, yo'q уже mana. Mana, qara, shoshma, mana bitta balki. Bilaman, daraxtning orasida как будто hamma daraxt klounda, ya. Стоп, yo'q bu yerda u. Yo'q, ha, yo'q, a. Yo'q, чемодан olish kerak, чемодан ol, чемодан ol. Eng qizig'i, man boya shunaqa qo'yib ketganmidim. Как будто o'zgarib qolgan emasmi? Всё, hammasi joyida. Voy, блин. Bila. Mana shumi boyagi o'zi so'rgan o'yinchoq? O'yinchoq ayol. Ha, да. Mana shumi? Mana daftardan balkim o'yinchoq haqida qanaqadir informatsiya bordir hozir. Ya'ni yordam berish kerak daftar. Да, biza bilan juda yomon ko'p narsalar bo'lib ketdi, qani? Bila, hech yo'li chiqmayapti. Rost eshityapsizmi? Блин, yana kelyapti. Стоп, стоп, anaqa, Gambitdan ovoz bor, Gambitdan ovoz bor. Maqsud, чемодан yashirish kerak, ey, sani kelsa uradi uzog'i, чемодан olib ketsa tugaydi hammasi. Давай. Yo, bu yoqqa kelmayapti, o'shda baqiryapti. Всё. Shu kamerani, shu kamerani, ketdik, ketdik. Nima bo'lyapti o'zi, ey? Yo'q, Vash baqiryapti. Tez kel, tez kel. Shoshma, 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 eshik biz ochiq. Ey! Klon bo'lasan. Shoshma, kir, kir, kir. Qarasi. Voy! Ay, блядь, qo'rqdim. Gambit aka, keling, nima bo'ldi bu? San ham klon bo'lasan. Gambit aka yuzini краска qildimi shunda? San ham klon bo'lasan, kitobni ber. Yur, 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 yur. Bo'laman. Yur. Yur. Ey, yaqinlashma. Yaqinlashma, блядь, qo'li tegdi menga. Qo'lim краска, qo'li tegdi. Siz qanday tepadan pastga tushib qoldingiz o'zi? San oldin ketayotgandim. Baqir chaqir bo'lganiga. Qarasam, keyin shu oldi mani. Hop, xonadan nimaga chiqdingiz siz? Aytdi-ku, bitta komandamiz yordam beramiz bir-birimizga. Baqir chaqir bo'ldi, keyin chiqdim. Бля, to'g'risini aytsam, do'stlar, hozir man Gambit ham kloun deb o'ylayapman. Chunki qilayotgan ishlari, hozir ham yuzini bo'yayotgani, Gambit nimaga qochib ketmadi, biladi, bo'yayotgan qochsa bo'ladi, to'g'rimi? Qochmadi u. Ish quyosh chiqyapti. O'ylashim bo'yicha ozgina sabr qilsak, kloun ketadi, lekin kloun hozir Gambitni kloun qilib hammasini qarang, pachani chiqarib ketadimi? Buni qo'yib berish kerak emas. Ha, yuzingizni qarang. Блин. Ha, hazillashyapman, jigar. Hazillashyapman. Nima qara, menga ishon. Qoching, брат. Omon aka, Gambit. Voy, hazil. Nima bo'lgan taqdirda ham, do'stlar, hoziroq like bosinglar. 101 ming like kerak bu videoga, chunki bu videoni davom bo'lishi kerak. Chunki Gambitni bu holda qoldirish va hozir agar kitob yo'qotib qo'yadigan bo'lsak, shuncha harakat bir tiyin bo'ladi. Va albatta, do'stlar, obuna bo'linglar, chunki shundan shunaqa katta mehnat va 3 million bo'laylik, onasini emsin. Obuna bo'linglar. 20 ming obunachi bor, bu videoga keyingi qism chiqadi. Keling, Gambit aka, nima qilib tursiz? Ey, ana ku. Ey! Kitob olaman. Ey, kir ichkari Gambit. Biladimi qayerdaligini? Sizni hozir klondan yagona farqingiz yuzingizdagi краска ozgina kamroqligi. Shuning uchun ham bilish ehtimoli kattaroq. Va'da beraman, ha? Masala tarafi. Hop, aka, qarang, siz xohlamagan bo'lishingiz mumkin, lekin siz boy eshik ochishni ham xohlamagandingiz. Siz почти bizga umuman yordam bermayapsiz, aka. Hozir nima qiling hozir? To'xta. Yo'q, hop, klon ketdi, chalg'itish kerak uni. Men chiqaman o'sha chaqirtgan. Bo'ladimi? Bitta o'zingiz nima qilasiz? Bitta o'zim chiqaman. Yo'q, men hazillashmayapman boydan beri. Ushlab oladi klon. Boydan beri ayblab tashlayapsan. Nima qilishim kerak mana? Sanlar uchun men nimadir qilishim Ya, kerak. qarang, nimadir biz hozir klon chaqirishimiz kerak, bo'ldi. Siz nimadir Всё, men chiqaman, jigar. Yo'q, qo'ying, ey. Agar muammolarni men chiqargan bo'lsam, men o'zim hal qilishim kerak. Ay, lekin noto'g'ri o'ylayapsiz, aka. Bunaqa qilmang, bu arzimaydi. Bu. O'zim bilaman, jigar. Ay, Gambit aka, qo'ying, ey. Klonga aylantirib qo'yadi Gambit aka, qo'ying. Gambit aka, chiqmang, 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 aka, chiqmang. Qo'ying. Родной! Блин. Voy, rostdan chiqib ketdi. Chiqma, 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 chiqma. Ey, стоп, стоп. Chiq, Omon chiq, aka chiq. to'xtating. Ey, nima bo'lyapti? Gambit aka. Родной, qo'y! Uy, бля. O'tmaysan baribir. Yo'q! Давай, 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 давай. Yo'q! Do'stlar, по-любому Gambit aka o'zi qurbonlik qilyapti. Kel! Maqsud, tez olmam. Ay, блядь. Voy. Maqsud qani? Yur, yur, ay, diqqat qilib ketasan, bir ezib yubording, Maqsud, блядь, qolib ketar. Qo'y! Gambitni ushlab O'tmaysan. olgan u. Давай tezroq kirib ollaring. Ay, блядь, Gambit nima qilyapti? Kir, kir, блядь. Hozir Gambitga nima qanaqa yordam beramiz? Nima kerak bor unaqa qahramonchilik? Tez chiq. Всё, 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 ichida hammasi. Ichida hammasi. Onasini emsin bu kitob agar yordam bermasa bizga. Onasini emsin, блядь, yordam bermasa agar bizga. Nima keragi bor ekan bunaqa qahramonchilikni, блядь. Mana ham, блядь, qilib o'tirgan ishingga, блядь. Omon aka. Nima? Yozdingmi? Yo'q, o'zi chiqdi. Boy yo'q edi-ku, бля. Shoshma, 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 o'qi, o'qi. Do'stlar, bu mana shu Goblin o'yinchog'i. Boydan beri o'yinchoq, o'yinchoq deb o'lyapti bu. Qani, nima ekan, hozir bilamiz. Chikko deyapti. Chikko kim? Chikko kim? Bami klon Chikko, ha? Chikkoning eng nozik Aa! Nozik joyi? Bu Chikkoning eng nozik joyi ekan. Bilsan, nima qilish kerak uni? Nima qilish kerak? Yo'q qilish kerak uni, singlisi. Mana shu nozik joy bo'lsa, yo'q qilish kerak uni bo'lsa. Olib chiq, pichoq olib chiq. Bo'ldi hozir. Yo'q qilish kerak, do'stlar. Shong'uri tomonlarim og'rib ketdi baqirib. Quyosh chiqyapti, бля. Qaysi Darknet videosi quyosh chiqqungacha bo'lgan, ey. Shu darajada ketmaydi, ey. Наоборот, Gambit ham o'zini olib ketmoqchi. Hozir shu uchun like bosinglar, do'stlar, shuncha mehnat. Mana bu haqiqiy sizlar uchun. YouTube serial mana. Darknet 5-qism bo'lishi kerak 100%. O'zbek YouTube'iga bu kerak. Va bu uchun albatta mana obunachini qo'llash kerak. Hoziroq like bosing. 101 ming like. Bu juda ham oson biz uchun. Va like juda ham tez yig'ib, omonlik video qachon ko'p so'ramasligi uchun obuna ham bo'linglar. 20 ming obunachi va qancha obunachi yig'ilgan esa, ya'ni уже mana qancha obunachi yig'ilgan esa, kommentariyada yozib qo'ygan bo'laman. Chunki bu YouTube kanal har bitta videosi 6-7 million ko'rilyaptimi? Demak, biz mana shu 6-7 million obunachi chiqishimiz kerak. Pichoq. Ha, mana. Xo'p, o'rtoqlar, mana. Men Omon aka. Всё, bo'ldi, ketdik. Chiqamiz. Nozik joy shu bo'lsa agar, hozir men ko'rsataman. Hozir ko'rsataman senga, qarroni klon bilan. Tashqarida urush quyosh chiqyapti, hamma. Chikko! Qanisan, Chikko? Ha? Ha? Ber. Ha? Ber. Nima? Sen uni qayerdan olding? Yaqinlashma, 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 yaqinlashma. Yo'q. Aa! Nozik joyi bormikan? Oo. Qilma. Давай, давай. Ha? Gambit qani? Ha? Unday qilma. Yo'q, yo'q, yo'q. Ah, Gapirma, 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 gapirma. Gapirma. Ha? Nozik joyi bor ekan, ha? Qo'lingni ko'rsat, dom, qo'lingni ko'rsat. Ko'rasizlarmi? Do'stlar, bular qanaqadir, bular hayvon emas, bular haqiqiy odamga o'xshaydi. Qo'lingni ko'rsat. Ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Краска sepib olgan bu. Va mana shunaqa haromili bizlar qiynagan uchun mana. Yo'q, yo'q, Mana. yo'q, Yaqinlashma, yaqinlashma. Yo'q, yo'q. Yo'q. Ey, qoching. Voy, mana shunaqa bo'ladi. Ketasan. Qoch, bir ketdik. Bo'ldi, bo'ldi, yiqildi, yiqildi. Ol, ol, ol uni, ol uni. Battar bo'l. Yakka ket tepaga. Mana bizani qasos qanaqa bo'ladi? Qiynalganini ko'rib shunaqa mazza qildim, do'stlar. Давай tepaga chiqamiz. Tepaga, tepaga. Hey, qani, qani? Ha? Nima, yoqarmikan? Sizlar nima qo'yganingni tushunmayapsizlar. Nimani tushunmayapman? Men yoshligimda bolalik nimaligini bilmaganman. Bolalik nimaligini bilmaganman. Meni otam doim majburlab, masxaraboz kiyimini kiydirib ishlatar edi. Men buni xohlamasdim. Ha, men buni xohlamas edim. Men bundan nafratlanaman. Ha, men bundan nafratlanaman. Men klounlik qilmagan paytimda otam ayamasdan urar edi. Men bundan nafratlanardim. Ah, judayam nafratlanardim. Men o'sha payt faqat dardimda shu o'yinchog'imga yetar edim. Shu o'yinchog'imga yetar. Hozir esa sen uni yo'q qilding. Sen uni Бля, yo'q qilding. Брат. Не то chiqib qo'ydik. Nima aytaylik qilganim yo'q, hop, nima qilib jahlim chiqib ketdi. Sen mani bolaligimda yagona narsamni yo'qotding. Ha, sen uchun endi o'ch olaman. O'ch olaman. Hey, kir, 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 kir ichkariga hamma. Voy, бля. Man ataylab qilganim yo'q. O'zi bilet mana qildi. Agar kim kim qasos olish o'ylaydigan bo'lsa, menda ko'p sabab qasos olish kerak. Hozir Gambitam qani? Gambitam yo'q. Ya onasini emsin hammasini, onasini emsin shu videosini ham. Do'stlar, вообще buzilyapti. Qani kitob, kitob bor. Ey, Ko'rdingizmi? Shoshma, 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 shoshma. Kitobda qoidasi aytilganda, nimadir muammoga duch kelsakkina bizga yordam keladi. Mana. Biz muammoga duch kelib yordam kelyapti. Seni qiziqtirayotgan savollarga Goblin bergan manzildan javob top olasan. Qara, oson bunaqa bo'lyapti. Esingda bo'lsa, Goblin bizdan man daftarimga qanday koordinat yozib ketgan edi. O'sha manzilga borish kerak. O'sha manzilda manimcha Gambit kim o'tgan bilishimiz mumkin, a? Да. Xo'p, Gambit qidiraylik. Xo'p, Gambit qidiraylik. Quyosh ham chiqib qoldi. Hop. O'sha mana tashqarida kunduz, a? Да. Tashqarida kunduz, a? Hop, ana endi Gambit ovoz kelgan tarafdan Gambitni qidirish kerak. Lekin Gambit bilmayman qayerda, to'g'risi. Nima qilamiz, tashqariga chiqamizmi? Man daftar bilan. Uy, voy. Uy, блядь. Klon ketdimi shunda? Yo, hop, shoshma, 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 shoshma. Gambit shu yerda bo'lsa keladi. Логично o'yla. Agarda klounni san eng yaxshi ko'rgan narsasini o'ldirsang, nimaga ketishi mumkin? Просто так. Manimcha tong otayotganiga. Quyosh chiqib, qanaqa quyosh chiqishigancha bor. Boy ham shu payt yuruvdi. Manimcha bizni o'sha ancha ichimizdan o'tdik. Shoshma. Kitobda qanaqa informatsiya bormi? Onasini emsin, bu kitob faqat oxirida kechikib informatsiya bersa. E, xatingga ham sani. Mana shu kloun keldi bizga, mana shu Chikko degan kloun keldi. Xatingga ham sani bor. Ё-моё, брат. Shoshma, shoshma, buni o'qish kerak. Chikko klounlar boshlig'ini eng ishonganlardan biri. Demak, bu вообще klounlar boshlig'i emas ekan bu, ha? Tasavvur qiling, ey. Klounni boshlig'i bo'lmagan, klounni shuncha kuch, klounni boshlig'i bo'lsa nima bo'lardi? Agarda bu kloun bilan to'qnash kelsangiz, unga qadrli bo'lgan narsalarga zarar yetkazmang. Aks holda u sizni har doim ta'qib qiladi. Ana endi bu kloun bizani har doim ta'qib qilaveradi. Nimaga kitob ertaroq yetmaydi, kelgandan risk yetmaydi, ha? Man tushunmayman, mana bunaqa qarang. Ey, стоп. Bu konvert emas bu. Bu Yo. Bu yana keladigan klounlarmi shunda? Demak, shunda atigi 3 ta kloun emas. Demak, klounlar ko'p. Oy! Bu degani Darknetda juda ko'p qism bo'ladi va biz xuddi mana shunaqa million marta qiynalamiz. Tushasan, bir turishni qarama, qara. Buni qara, mana 3 taginada, buni qara endi. Qancha ko'p. Qara, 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 свет yondi. O'zi aslida kloun ketish kerak, to'g'rimi? Lekin bu safar bu bizga atayli uyushtirilgan bo'lishi mumkin, свет yonib ketmagan bo'lishi mumkin. Shuning uchun bu yoqqa mana buni yashirib qo'yaylik. Kitobni yashirib qo'yamizda. Ketdik, Gambit qidiramiz. Oh, tashqaridan свет yonibdi. Ana Gambit aka, ana, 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 vohima qilasan, men aytdim shu yerda deb. Gambit aka, Gambit aka? Gambit aka. Olgan, olgan, bizga rahmat qaratmayapti. Yaxshimisiz, Gambit aka? Ey, стоп. Voy, men. Yo'q, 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 yo'q. Ha? Ha, yo'q, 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 yo'q. Ha, suvni oz ekan, biladi. Suvni ichida bekin olgan deb o'yladim. Братан, nima bo'ldi sizga? Gambit aka nima bo'pti, братан? Gambit aka, lekin bizada emas ayb, o'zingiz chiqdingiz. Да, hammasi normalmi? Да, yaxshi. Yo, endi xafa bo'lgan bo'lsangiz, to'g'risini ayting. Bunaqa bo'lmaydi. O'zi серьёзно, o'zim chiqaman, o'zingiz chiqdingiz aka. Nima qildi, urdimi, nima bo'ldi? Gambit aka, yaxshimisiz aniq? Да. Qani menga qarangchi oldi? Ozgina aniq. Ha, всё, всё. Ko'zlar joyida. Va do'stlar, nima bo'lgan taqdirda ham muhimi Darknet videoni yana bir qismini ko'rdinglar va bu videoni 5-qismi chiqishini xohlasanglar, hoziroq 101 ming like va 20 mingta obuna kerak. Hoziroq bosinglar va Darknet 5 chiqadi. Let's go Activate! Agarda videoni shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz, kommentariyaga 3 sonini yozib qoldiring. Chunki bizda 3 million obunachiga erishdik. Mana bu yerda esa bizlarning yana bir yangi videomizni ko'rishingiz mumkin. Keyingi videoda ko'rishguncha.